Okuvçu kızımız Kalay. Yaxşı. Menge bir karaçı. Hazır biraz arazlaşkanmız. Nega yana xafa qildin onu? Nima, u hech qachon aybdor bo'lmaydimi? Ayb senda. Yaxshi deb yashirishga urinding. Yana oyimni hiylakor deysiz. Menga qara. Ferida otasidan menga, mendan esa senga omonat. Bechorani xafa qilma. Bora buni ko'nglini ol. Hozirmi? Aha. Avval muolaja. Ferida, chiqasanmi? Tentak. Bu yerda nima qilyapsiz? Ferida, iltimos, tashqariga chiq. Chiqmayman. Keting. Sen chiqmasang, men kiraman. Kirmaysiz. Ha, mayli. Ogohlantirdim axir. Qo'y, to'xtang. To'xtang. Orqa tomonga boring. Mana bu boshqa gap. Chiqa qol. Yarashdik mi? Yarim kechasi bostirib kelib, ko'zlaringizni pirpiratmay uzr so'rashingiz o'tmaydi. Meni kechir. Bu ohangda uzr so'rashingiz ham o'tmaydi. Ferida, chindan ham uzr so'rayapman. Uzr so'rash bilan qutulaman deb o'ylaysizmi? Ha, mayli. Nima qilishim kerak? Meni kechirishing uchun nima qilay, ayt? Kech nima? Bu yerdan ketsangiz bo'lgani. Ketmayman. Xo'p. Unda qorovulni chaqiraman. Sizga yo'l ko'rsatib yuboradi. Qorovul! Bo'ldi. Ikki daqiqa gapimni eshit, keyin ketaman. Xo'pmi? Seni bunchalik xafa qilishini bilganimda ont ichaman. Unday qilmagan bo'lardim. Lekin mendan jahling chiqmaydi deb o'ylagandim. Aslida yaxshi bo'ldi. Meni qanchalik qadrlashingni bilib oldim. Chunki men tanigan Ferida faqatgina sevgan odamlardan xafa bo'lishi mumkin. Uzr so'rayman deb o'ldirib qo'yasiz-ku bunaqada. Xolam, og'zingdan nafas olyapsanmi? Necha marta aytdim senga, Ferida? Sog'lig'imdan xavotir oladigandek gapirmang. Men yomon qalbli odamlarni hayotimdan chiqardim. Sizdan xafaman. Doim shunday qolaman. Ferida, chindan ham meni yomon qalbli odam deb ishonasanmi? Insonni yiqitadigan narsa ishonch emas. Ishonchsizlik. Agar menga bir imkon bersang, qanday qalbli inson ekanimni isbotlayman. O'rtamizdagi barcha noxushliklarni yo'qotaman. Sof holiga qaytadi. Buni iloji bor ekanmi? Vaqtni ham orqaga qaytara olasizmi? Bo'lgan voqealarni ham qaytarasizmi?
Yomon qalbli odam ekanman. Mendan xafamish. Xafa bo'lsang bo'laver. Qo'y.